Assalomu alaykum hamroh media kanali obunachilari. Bugun e'tiboringizga Bollywoodning mashhur yulduzi Rekha va uning muhabbat mojarolari haqida video taqdim etamiz. Agar rolik sizga ma'qul kelsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Asıl ismi Banu Rekha, ammo kino sanoatida Rekha ismi bilan tanilgan aktrisa 1954-yilning 10-oktyabr kuni Hindistonning Chennai shahrida dunyoga keldi. U mashhur aktyor Gemini Ganesan va aktrisa Pushpa Villining nikohsiz tug'ilgan qizi edi. Shu bois ham Rekhani otasi hech qachon tan olmadi va o'z qizi ekanligini rad etdi. Ammo Gemini Ganesan va Pushpa Villining Rekhadan keyin yana bir nikohsiz qizi Radha dunyoga keldi. Tabiiyki otasi uni ham tan olmadi. Shu bois ham Rekha va Radha bir umr otasining familiyasini ola olmadilar. Bu ikki qizning parvarishi bilan onasi yolg'iz o'zi mashg'ul bo'lib, moliyaviy tarafdan ahvollari juda og'ir edi. Shu bois ham Rekha 13 yoshda maktabni tashladi va o'zini kino san'atida sinab ko'rishga qaror qildi. Chunki pul ishlab topish va onasiga moddiy yordam berish niyati bor edi. 13 yoshida aktrisalik faoliyatini boshlagan Rekha kelgusi yillarda mashhur aktrisa bo'lib tanildi. Ammo shaxsiy hayotidagi skandallar sabab muxlislar va hamkasblarining nafratiga uchradi. Ekranlarning mukammal go'zali va baxtli ayoli, afsuski chinakam hayotda xiyonat, omadsizlik, tavqilanat va yolg'izlik bilan siylangan edi. Sanoqsiz erkaklarni o'ziga rom etgan va o'zi ham bir necha bor oshiq bo'lgan aktrisa afsuski umrini yolg'izlikda yashadi. Va yashab kelmoqda. Ushbu videoda Rekha va uning omadsiz muhabbatlari haqida hikoya qilamiz. Jitendra. Rekhaning Bollywoodga kirgandan keyingi ilk sevgilisi mashhur aktyor Jitendra edi. Aslida bu aktyor o'zining partnyorlari bo'lgan aktrisalarga suyuqlik qilishi bilan nom qozongan edi. Rekha va Jitendra birgalikda juda ko'plab filmlarda rollar ijro etdilar. Tabiiyki, Jitendra bu hamkorliklar davomida Rekha bilan ishqiy munosabatlar boshladi. Bu munosabatlarda esa Rekha chindan ham Jitendraga ko'ngil qo'ydi. Ammo aktyor bu vaqtda oilali bo'lib, ayoli bilan ham nihoyatda baxtli edi. Ularning munosabatlari haqidagi gap-so'zlar bolalab, muhabbatlari ommaga oshkor bo'lib ketdi va Rekha matbuotda uydan qochgan va ko'chada qolgan degan haqoratomuz nomga ega bo'ldi. Natijada Jitendra va Rekhaning munosabatlari ham yakun topdi. Kiran Kumar. Rekha Jitendra bilan bo'lgan munosabati va uning natijasida kelgan masxaraomuz laqablar hamda kamsitishlardan keyin bir muddat o'zini muhabbatdan uzoq tutishga harakat qildi. Ammo ko'p o'tmay mashhur aktyor Jivanning o'g'li Kiran Kumar bilan yo'llari tutashdi. Ular bir-birlariga oshiq bo'lib o'z munosabatlarini matbuotda ham e'lon qildilar. Ammo oradan bir necha oy o'tib, ularning ayrilganligi haqida xabar tarqaldi. Rekha esa bu ma'lumotlarning, ya'ni gap-so'zlarning to'g'ri ekanligini va chindan ham munosabatlarning yakun topganini ma'lum qildi. Ammo sababini oshkor etmadi. Vinod Mehra. Rekhaning eng shov-shuvli ishqiy munosabatlaridan biri Vinod Mehra bilan edi. Rekha Vinodning ko'rkam qomati va kelishgan jamoliga mahliyo bo'lib, unga telbalar kabi ko'ngil qo'ydi. Tabiiyki, Vinod ham bu qizga oshiq edi. Ikki sevgili bir-birlaridan uzoq qolishni xohlamadilar va yashirincha nikohdan o'tdilar. Nikohdan so'ngra Vinod Rekhani o'z onasi bilan tanishtirish maqsadida Kalkuttaga, onasi yashaydigan uyga olib bordi. Ammo onasi eshikni ochar ochmas ularni uyga ham kiritmay Rekhaga haqoratlar yog'dira boshladi. Kutilmagan bu muomaladan dili og'rigan va kamsitilgan Rekha yig'lagancha liftga qarab yurdi. Ammo g'azablangan Vinodning onasi unga oyog'idagi shippagini uloqtirdi. Rekha o'zini ko'chaga otdi. Uning ketidan yugurib chiqqan Vinod qizni yupatishga, sokinlashtirishga harakat qildi va uni uyga kirishi uchun yolbordi.
Ammo Rek qaytib u uyga ham Vinodning hayotiga ham kirmadi. Shu yerning o'zida yoq Vinod bilan munosabatlariga chek qo'ydi. Yangi kelin kuyovlar nikohdan keyin bir kun ham birga yashamay ajrashdilar. Amitabh Bachchan. Rek va Amitabh Bachchanning ishqiy munosabatlari bugunga qadar insonlarning tilidan tushmay kelmoqda. Shuningdek, bu muhabbat qissasi ham Rekha ham Amitabh tomonidan tan olinmaganligi uchun ham mavhumligicha qolgani yetmaganiday, tobora turli mishmishlarning bolalashiga ham sabab bo'lmoqda. Aslida ular qanchalar yashirsalar-da, bu munosabat ularning yonida har doim birga bo'lgan insonlar, ya'ni do'stlari va hamkasblari tomonidan to'g'rilangan. Rekha va Amitabh suratga olish maydonchasida tanishib, bir-birlariga ko'ngil qo'yadilar. Bir muddat uchrashib yurganlaridan keyin esa Amitabh yosh aktrisa Jaya Bahadur bilan tanishib qoladi va bu ma'sum qizga oshiq bo'lib qoladi. Natijada Rekha bilan bo'lgan munosabatlariga chek qo'yib, bir onda Jaya bilan turmush quradi. Muhabbati bu safar ham omadsiz yakun topgan Rekha yana yolg'iz qoladi. Ammo oradan bir necha yil o'tib, Amitabh ikki farzandli bo'lganidan keyin Rekha va Amitabh yana uchrasha boshlaydilar. Dastlab uzoq vaqt sir bo'lgan bu yashirin munosabat kunlardan bir kun oshkor bo'ladi. Hatto ularning yashirincha nikohdan o'tganligi haqida mishmishlar ham bolalaydi. Ammo bu xabar asossiz bo'lib chiqadi. Jaya oilasini saqlab qolish va erini Rekhadan ayirish uchun uzoq vaqt kurashadi va nihoyat maqsadiga erishadi. Amitabh oilasiga qaytadi va Rekhani ikkinchi marta tashlab ketadi. Ammo ularning bu muhabbat qissalari haligacha insonlar tilidan tushmay kelmoqda. Sanjay Dutt. Rekha va Sanjay Dutt orasidagi ishqiy munosabatlar 1980-yillarda matbuotda va muxlislar tilida shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Yeru Osmon nomli filmda birga rol o'ynagan Sanjay va Rekhaning bu film ustida ishlash jarayonida bir-birlariga ko'ngil qo'ygani ma'lum bo'ldi. Hatto ba'zilar bu mishmishlarni ko'pirtirib, ularning turmush qurgani haqida ham gapira boshladilar. Tabiiyki, bu iddaolar o'z isbotini topmadi. Sanjay Dutt va Rekha orasidagi muhabbat sarguzashtlari shu darajada bolalab ketdiki, Sanjay bir intervyusida bularning tamoman yolg'on ekanligini, Rekha bilan hech qanday ishqiy munosabatlari bo'lmaganini ta'kidladi. Bu matbuotda berilgan rasmiy raddiya edi. Garchi Sanjay va Rekhaning sevgi mojarolari uzil-kesil o'z isbotini topmagan bo'lsa-da, hozirgacha bunga ishonilmoqda va hozirgacha bu haqda gapirilmoqda. Mukesh Agarwal. Bir necha omadsiz muhabbat sarguzashtlaridan keyin Rekha tadbirkor Mukesh Agarwal bilan tanishib qoladi. Dastlab do'stona boshlagan munosabatlari muhabbatga aylanadi. Bir-birlariga ko'ngil qo'ygan oshiqlar bir oy ichida turmush qurishga qaror qildilar va 1990-yilda nikohdan o'tdilar. Aslida Mukesh Agarwal bu vaqtda surunkali o'tkir depressiya bilan kurashayotgan edi. Turmush qurganlardan keyin Rekhaning aktrisalik qilishini xohlamaydi va unga kelgan film takliflariga ham rad javobi bergizadi. Ammo oradan hech qancha vaqt o'tmay u bankrot bo'ldi. Usiz ham depressiya xastasi bo'lgan Mukeshning bu voqeadan keyin psixologiyasi battar buzildi. Ustiga ustak Rekha kinoga qaytdi va bir filmda rol ijro eta boshlaydi. Uning bu harakatini o'ziga haqorat va hurmatsizlik deb qabul qilgan Mukesh juda qattiq xafa bo'ladi. Hatto ayolini bu holga solganidan uyala boshlaydi. Natijada 1990-yilning 2-oktyabr kuni o'zini o'zi osib qo'yadi. Uni qutqarish uchun qilingan harakatlar zoyi ketadi va u oxiratga yo'l oladi. Bu voqeadan keyin Rekhaga insonlar orasida va matbuotda qora tul, odamxo'r, jodugar va qora yostiq kabi haqoratomuz laqablar taqiladi. Rekhaning atrofidagi insonlar ham undan nafratlana boshlaydilar, chunki hamma erining o'limida uni ayblayotgan edi. Akshay Kumar. 90-yillarda Akshay Kumar Bollywoodning eng kelishgan va ko'rkam aktyori bo'lib, nafaqat muxlislar orasida, balkim kinosanoatda ham uning sanoqsiz oshiqlari bor edi.
Ammo 1996-yilda bu yosh yigitning ancha yoshga borib qolgan aktrisa Rekha bilan ishqiy munosabatlari haqidagi mishmishlar olov kabi insonlar tiliga tushdi. Ma'lum bo'lishicha bu vaqtda bu ikki yulduz O'yinchilar ichra o'yinchi nomli filmda birga rol ijro etayotgan bo'lib, suratga olish maydonchasida yaqindan tanishgan va bir-birlariga ko'ngil qo'ygan edilar. Hatto ular bir necha marta birgalikda jurnalistlarga duch keldilar. Buni esa ko'pchilik gap-so'zlarning isboti deb qabul qildi. Ammo bu vaqtda aktrisa Ravina Tandon bilan sevgili bo'lgan Akshayning bir zumda Rekha bilan uchrasha boshlagani muxlislar va kinosanoatdagi ko'plab insonlarni g'azablantirdi. Zotan erining o'limiga sabab bo'ldi deya barchaning nafratiga duchor bo'lgan Rekhaning bu yosh yigit bilan bo'lgan munosabati bu g'azablarni battar olovlantirdi. Ammo oradan ma'lum vaqt o'tib, Rekha va Akshayning orasidagi iplar uzilgan va ikkisi ham o'z yo'llariga ketgan bo'lsa-da, Akshay Ravina bilan qayta yarasha olmadi. Rekhaning esa qora tul, odamxo'r, jodugar va qora yastiq kabi laqablariga yana bir yangisi qo'shildi. Yosh yigitlar ovchisi. Hayoti davomida Rekha yana bir necha bor muhabbat mojarolari yashadi. Ammo ularning barchasi qisqa davom etdi va hech biri turmush qurishgacha yetib bormadi. Ekranlarning go'zal ayoli, ohu ko'zli qizi, mag'rur boqishli xonimi afsuski shaxsiy hayotida omadsiz edi. Hozirda 67 yoshni qarshilagan betakror Rekha haluqanis yolg'iz yashab kelmoqda. Azizlar, yana bir videoning oxiriga yetib keldik. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.